Bilasizmi birodarim, butun dunyoga mashhur smayliklarni chizib bergan rassom qancha gonorar olgan? Inson dunyoga kelganda u tabassum qila oladimi yoki bu vaqt o'tishi bilan shakllanadimi? Va eng asosiysi, dinimizda tabassumning o'rni qanday? Biz musulmonlarning shiorlaridan biri bo'lgan tabassumning o'zini kuni, ya'ni bayrami mavjud. Bu 1999-yildan beri oktyabrning 1-chi juma kuni nishonlanadi. Lekin buning tarixi bundan qariyb 30 yil ilgari 60-yillarga borib taqaladi. Sug'urta kompaniyasi logotip chizdirish maqsadida Harvey Bell ismli rassomga buyurtma beradi. U qisqa vaqt ichida och sariq rangli odamchani chizib beradi va kompaniyani mamnun etadi. Bu logotip kompaniyaning ishchilari bejiklar, ya'ni nishonlariga tushiriladi va tez orada katta muvaffaqiyatga uchraydi. Amerikada hattoki smayliklar tushirilgan markalar paydo bo'ladi. Lekin bu muvaffaqiyat rassomning moliyaviy holatida o'z aksini topmaydi. U butun dunyoga mashhur ishi uchun atigi $50 gonorar oladi. U hattoki ishini patentlashni xayoliga keltirmaydi. Bellning oldidan bu haqda so'ralganda, otasi hech qachon afsuslanmaganini, uning eng katta yutug'i smayliklar insonlarga tabassum olib kelishini bildiradi. Shu voqealardan so'ng butun jahon tabassum kuni ta'sis etiladi. Olimlarning aniqlanishicha, yosh bolalar kuniga 300 marta tabassum qilishar ekan. Kattalar esa atiga 20 marta atrofida. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, chaqaloqlar tabassum qilish qobiliyati bilan dunyoga kelishar ekan. Ular tug'ilishi bilanoq uyqulari davomida tabassum qilishar ekan. Uyg'oqliklarida esa 4-6 hafta bo'lganlarda birinchi tabassumlarini ota-onalariga hadiya qilishadi. Bu ma'lumot ko'pchilikni hayron qoldirishi tabiiy. Yaponlarning o'zini har qanday vaziyatda 1 me'yorda tutib turish mexanikasi ularni hattoki yaqin insonining janozasida ham tabassum qilishga sabab bo'lar ekan. Ular hissiyotlariga berilib, boshqalarga aziyat yetkazmaslik uchun qiyin vaziyatda ham tabassum qilishadi. Poyezd yoki avtobusga kech qolgan yaponning yuzidagi tabassum va o'zimizning bu vaziyatdagi yuzimizga nazar solish qiziq bo'lsa kerak. Tabassum ibodat hisoblanadi. Abu Zar roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam do'sting yuziga qarab qilgan tabassuming sadaqadir deganlar. Imom Buxoriy rivoyati. Ayni paytda tabassumning 19 turi aniqlangan. Ular mundoq bo'lishi mumkin. Ular ikki turga bo'linadi: ijtimoiy va asl tabassum. Asl tabassum chin yurakdan tabassum qilishga aytiladi. Ijtimoiy tabassum boshqacharoq. Xushmuomalalik uchun tabassum qilish deb atasak ham bo'ladi. Bu yuzda 5 muskulni harakatga keltiradi. Umuman kishi tabassum qilganda yuzdagi 17 muskul harakatga keladi. Tabassum inson yuzi uchun ajoyib badan tarbiya hisoblanadi. U inson jismi va aqliga foyda beradi. Qon bosimining oshishi va yurak xastaliklarini oldini oladi hamda inson o'ziga bo'lgan ishonchini shakllantiradi. Tabassum yuz muskullari holati bilan hamohang tarzda ishlaydigan miya faoliyatini kuchaytiradi va atrofdagilarning ruhiyatiga ham o'z ta'sirini o'tkazadi. Masalan, sizga qarab samimiy jilmayib turgan odamga nisbatan siz ham tabassum bilan muloqotga kirishib ketganingizni o'zingiz ham bilmay qolasiz. Yoki chin yurakdan berilib kulayotgan kishini ko'rgan odam garchi gap nima haqida ketayotganini bilmasa-da unga qo'shilib kulib qo'yadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam atrofdagilarga doimo tabassum bilan qarar edilar. O'zi sallallohu alayhi vasallam tabassum qilganlarda muborak nurli tishlari ko'rinar edi. Doktor O.S. Karney g'amlarning ko'pligi qovoq solish uchun mantiqiy sabab emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam insonlarning orasida g'ami eng ko'p bo'lishiga qaramay, insonlarning sertabassumi edilar deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham doimo sahobalariga ochiq chehra bilan munosabatda bo'lganlar. Bu haqda Abdulloh ibn Xoriz roziyallohu anhu shunday deydi. Men Allohning rasulidan ko'ra ochiq chehrali kishini ko'rmadim. Termiziy rivoyati. Hatto ulamolar bu amalni ihson qilish darajasida ekanini ta'kidlab, unga ajr beriladi deyishgan. Unga dalil qilib quyidagi hadisni keltirishgan. Abu Zar G'ofori roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis sharifda birodaring yuziga qarab tabassum qilishing sening xayru ihsoningdandir deyilgan. Termiziy rivoyati. Tabassum bilan boshqalar qalbiga surur bag'ishlash mumkin. Bu beriladigan tortiqning eng afzali hisoblanadi. Tadqiqotlarda tasdiqlanishicha, inson ovqat yoki ichimlikdan ko'ra xursandchilik va quvonchga ko'proq ehtiyoj sezadi. Tabassum ko'plab kasalliklarning, xususan, qalbdagi og'riqlarning davosidir. Ey Rasulullohning ummatlari, ey Alloh taolaning yerdagi xalifalari, keling bir-birimizga tabassum ulashib yashaylik. Axir bu payg'ambarimizning sunnatlari qalblarimizning rohatidir. Sizga bir yangilik ulashgan bo'lsak, Robbim sizdan ham, bizdan ham rozi bo'lsin, birodarim.
bom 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 bom